Shohid erur ul Kamolon mahallasi, bobolarning ko'ksiga o'q qadaganlar bizga do'stmas na padari, na bolasi. Turkistonni Chirkiston deb ataganlar bir to'p xoin yovga ochgach darvozani, ko'ring endi elni tutgan ovozani. Taqiqlashdi ham nikoh, ham janozani. Turkistonni Chirkiston deb ataganlar buyruq berdi so'ng to'ng'izlar ko'zga qarab: "Kirilga o't, xotirangdan o'chsin arab". Masjidlarni tulporga joy qildi, yo rab. Turkistonni Chirkiston deb ataganlar choponni yech, ro'molni ot, ochiqroq kiy, ham turkiycha so'zlamoqdan tilni deb tiy. Qon ichdilar, qoning shirin deb, ey Zaki. Turkistonni Chirkiston deb ataganlar olimlarning boshlariga qilich urib, shu boshlardan xalq qo'rqsin deb minor qurib, ko'p xunrezlik ayladilar, Olloh urib. Turkistonni Chirkiston deb ataganlar dashnoq so'ydi homilador ayollarni. Qo'qon guvoh, buzmang demang hayollarni, o'qima deb shart qo'ydi o'tgan kunlarni. Turkistonni Chirkiston deb ataganlar Alisher deb erkak itga qo'yib ism, Nodira deb nomladilar urg'ochisin, o'qishga ham qo'ymadilar Zumar, Yosin. Turkistonni Chirkiston deb ataganlar birdamlikka nahot olis, nahot uzoq, o'zbek, tojik, turkman, qirg'iz hamda qozoq beshovlon birlashmasin deb qo'yar tuzoq. Turkistonni Chirkiston deb ataganlar.